oqlolmaydi, baxtli bo'lolmaydi oxirigacha. Huzur yo'qda. Keyin Afrikaning qaysidir bir davlatiga borib suv ochibdi-da. Suv ochsa, bir yigit oyoqdan kelib quchoqlabdi-da uni, yosh yigitcha, bolacha. Kelib quchoqlab yuziga qararmish-da. Keyin boyagi odam aytdi, "Nega buncha qaraysan yuzimga?" desa, "Siz yuzni tanib olishim kerak, yaxshilab tanib olishim kerak sizni. Nega? Nima qilasan meni? Tanib olsa, ertaga Xudoga aytaman, mana shu odam bizga suv ochib bergan deb aytaman. Shuning uchun yuzni tanib olishim kerak" demişdi. U odam aytadiki, "Shuni rohatida o'sha payt his qilgan rohatimni his qilish uchun nima ham bo'lsa berardim." Biz gohida qo'limizdan bir yordam kelsa ham erinib yo vaqtimizni qizg'anib, oddiy ishlarda bir-birimizga yordamchi bo'lmaymiz-da.